Ha? Charchab ketdim to'g'risi tomosha qilib. Shunga qo'ymaydi. Hali biz kurashda o'tirganimni istayman, orqa 10 yil ichida. Hozir. Mana. Miran Qo'ldanlik polvon uchun dadasi amakisi yillik o'sib zot qo'ygan. Bobur opa berib. Oldimda ikkita polvon turibdi og'aylar. Kimlar tursa? Bunyat polvonki. Bunyatki. Bunyatki. Bunyat xohlaganingga qo'yma. Bor bunyat. Tayyorlan, hakamlardan kim boshki? Ruslan Mamadonov. Obid Sultonovning tovog'i 100 ming so'm. Qo'lirgan ikkovini kurashtir. Talib polvon Mehnatkaşdan. Polvondan solimi yana 100 ming so'm. Halol. O'tin. Yaxshi polvonni halol. Yana qo'limda tovoq og'ayinlar. 1965-yilda tug'ilgan polvonlar yana 200 ming so'm tovoq tayinlayapti. Kimniki halol? Miran Qullik polvoni, молодец. Miran Quliyov, xush omading. Biyo bacha. Tamam Miran Qulaymi? Ey, oldimda yana bitta polvon turibdi. Miran Quldan talabgor bo'lsa kelsin. Nima bo'ldi? Tolib polvonlik halolmi? Halol. Tolib polvonga bitta qilsa bo'lsin, Mehnatga sholqi. Ey, otangga rahmat. To'shachiyam bu yoqqa. Mana yerda 200 ming so'm tovoq. 1965-yil tug'ilgan polvonlar tovoq mana yerda og'ayinlar. Yirangirgan ko'tar. Miran Quldan polvon, Dilshod polvon, mana ikkita polvon turibdi. Tovoqni ko'tardilarmi, men kim bilan chaqirib olishtiraman. Ko'tar polvon.